Xo'p, kompyuterimizdan, bizadagi kompyuterdagi Office 2016-yil. Так, tekshirib ko'ramiz. Sonra Excelga kirib, учетный запись bossam, mana "Продукт активирован Windows Professional Plus 2016". Biz hozir buni o'chirib tashlab, bizlarga 2021 kerak. Shuni установка sini ko'ramiz. Birinchi o'chirishim uchun mana shu aytaman, пуск ga kiraman. Bu yerdan настройка ga kiraman, параметры. Bu yerdan приложение dan qarayman. Bunda ekan приложение. Tanladim. Buni ichidan qarayman deyman, Microsoft Plus 2016 degani bor. Так, Microsoft ina. Microsoft Office Professional 2021. Bu yerda bor ekan. Установка etilmagan bo'lsa bo'ldi. Bu yerda hozir 2021 ekan, o'zi 16 edi bu. 2021 установка etishini ko'ramiz hozir. Bu yerda hozir boshqa yo'q. Hozircha boshqasi yo'q. Hozir bu удалить bo'lsin. Men shunga deyin videoni to'xtatib turaman, uzun bo'lib ketmasligi uchun. Так, qarasak, endi удалено bo'ldi. Закрыть. Endi qarasak, bu yerda yana Excellarimiz ochmay turibdi. Endi biz 21 установка etamiz. Buning uchun biz ishlatishimiz kerak. Buni RARdan chiqarishimiz kerak. O'zini bir marta bosamiz, keyin o'ng tarafini bossak, yana "Извлечь в Office 2021". Buni bosdik. Shu papkani ochadi-da, yana bu yerda ochdi. Shuni ichindagi ma'lumotlarni извлечь etib berib turibdi, bu yoqqa chiqarib berib turibdi. Так. Hozir buni свойство sini ko'rsak, birinchi megabayt ekanligini, bu adashmasam 202 gigabayt bu yerda chiqarib turibdi ekan. 220 gigabayt, 2200 megabayt ekan. Endi buni свойство sini ko'ramiz. Bunchalik bo'lgan ekan. Bu 225 ekan, o'zi ozgina kichraytirgan ekan. Endi Office 2021 ustidan bosib kirdim. Ochdim. Endi avtorandani bor. Shunga bosamiz. Endi bu yerdan qarasak, bizlarga nollar kerak. Bizlarga Word, Excel, PowerPoint, bizlarga nol Outlook kerak bo'lishi mumkin. Mana hop, keyin ruscha varianti. Hop, bu yerda aktivatsiya onlayn bular shart emas, bo'ldi. Endi biz bu yerda начать установка ni bosamiz. Agar bizlarga OneNote, Teams, Publisher bular ham kerak bo'lsa, bular ham qo'shimcha установка etamiz. Sizlarga shu 4sini Outlook установка etishni tavsiya beraman. И Teams ham kerak bo'ladi. Hozir bu kompyuterda Teams bilan Access kerakmidi? Outlook kerak bo'lishi mumkin. Shu Word, Excel, PowerPoint, keyin Outlook bo'ldi. Bellada shart emas. Bular biz bu yerda rus tilini tanlaymiz. Bo'ldi. Keyin начать установка. Endi kutamiz. Hozir yana videoga pauza berib turaman. Bo'lmasa ko'payib ketadi. Keyingi chiqqan narsasinda sizlarga ko'rsataman hozir. Так, endi hozir установка si bo'lib turibdi. Уже tugab qoldi. Hozir bu tugagandan keyin ham bir marta ko'rsataman. Уже почти установка etib bo'ldi. Hozir aylanib turibdi yana. Aktivatsiya etdi. Endi mana qarasak, уже готово, набор приложений Office установлен. Установка bo'ldi. Bu yerda qarasak, yana Excel'imizni ham ochib mindiradi. Bular ham yana Excel'ni narsa установка etilganini ko'rsatib turadi. Уже bo'ldi. Bu yerdan X ni bosamiz, bu yerdan закрыть. Endi bir Excelga kirib ko'ramiz. Так, Excel. Excelni ochdik. Endi bu yerdan учетный запись bossak, qarasak bizda yana Microsoft Office LTCS Professional Plus 2021. Word'imiz ham shu. Wordga kiramiz. Так, новый документ. Faylga kirib, yana учетныйga kirishim kerak. Bu yerdan shu. Endi yana parametrga kirib ko'rsatsam. Так, bu yerdan qarasak endi Microsoft yana LTC Professional Plus 2021. Ya'ni 2016 da bundan oldingisi. Lekin banda kelgan programmasi 2021 da turgan ekan. Bo'ldi, shunda установка qilamiz.